Sharli nasos. Bu sharli nasosni yasash juda ham oson. Buning uchun ko'rib turgan narsalaringiz kerak bo'ladi. Eski fotoplyonkaning qutisini olib, uning pastki qismiga teshik qilamiz va boshqa fotoplyonkaning qutisiga, qopqog'iga va yon qismiga teshik o'rnatamiz. Endi yelimli lentamizni olib, 1 sm'ini o'zimiz tomonga yopishtirib olamiz. Tayyor bo'lgan lentamizning oq qutimizning teshigiga yopishtirib olamiz. Teshik ochilib va yopilishi kerak. Endi shu tarzda boshqa qutimizning qopqog'iga yelimli lentamizni faqat ichki tomonidan yopishtirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi puflab ko'ramiz. Endi qopqog'iga ham. Endi 20 sm'lik qora trubkani olib, unga fotoplyonkamizning qutilarini joylashtiramiz. Bir tomoniga qora fotoplyonkaning qutisini, ikkinchi tomoniga oq fotoplyonkaning qutisini. Mana nasosimiz ham tayyor bo'ldi. Endi sharni olib, fotoplyonkaning qutisiga joylashtiramiz. Endi nasosimiz bilan pufagimizni puflaymiz. Buni siz bir qo'lingiz bilan qilishingiz ham mumkin. Bu nasos bilan siz suvni chiqarishingiz ham mumkin. Mana qarang, agar nasosni pastga bossangiz, trubkadan suv chiqa boshlaydi.